Assalomu alaykum. Men Ibrohim Muhiddin, arab tili mudarrisiman. 6 yildan beri arab tilini o'rganib kelaman va o'rganishda davom etmoqdaman. Va bu jarayonda 4 yil davomida dars berib keldim. Bu yillar davomida olgan bilimlarimdan va tajribalarimdan kelib chiqib, sizlarga onlayn dastur tuzib chiqdik va buni sizlar har kunlik holatda o'rganib borish jarayonida 30 kun ichida arab tilida erkin o'qiy oladigan, erkin yoza oladigan mahoratga ega bo'lasiz. Quyidagi harflar 28 ta harfdan iborat bo'lgan arab tili harflaridir. Bugun sizlar bilan alif harfini o'rganib chiqamiz. Alif harfi arab tilining eng ilk harfi va eng oson harfi hisoblanadi. Biz har doim yozishimizdan oldin satr chizig'ini chizib olamiz. Sizning daftaringizda esa u satr chizig'i mavjud. Agar sizda katak daftar bo'ladigan bo'lsa, bu katak daftaringizning ikki katak qismiga yozasiz. Agar yo'l bo'ladigan bo'lsa, ikkita chiziqning oralig'ida yozishingiz mumkin. Mana bir dona chiziqning o'zi alif hisoblanadi. Alohida yozishlik uchun bosh ko'rinishi, o'rta ko'rinishi va oxirgi ko'rinishlari mavjud. Ya'ni har bitta harf arab tilida bosh, o'rta, oxirgi ko'rinishlarga egadir. Unda alif, bu ham alif hisoblanadi. Istagan joyingizda bir chiziqni ko'radigan bo'lsangiz, uni nomini alif deymiz. Faqat arab tilida har bir harf o'zi talaffuz qilinadi, illo alif va ayn harflari ismlari aytilmasdan talaffuz qilinadi. Buni hozir o'rganib chiqamiz. O'zbek tilida a, i, u, o, o, e unlilari mavjud. Buni bilamiz, to'g'rimi? Faqat arab tilida unli harflar mavjud emas va 28 ta harfning barchasi undosh harf hisoblanadi. Bularni qanday ifoda qilamiz desangiz, bu harakat hisoblanadi. Ya'ni al-haraka. Arab tilidagi alifning ustida yoki boshqa harflarning ustida bir chiziqni ko'rsangiz a bo'ladi. Agar tek qismida ko'rsangiz, unda i bo'ladi. Takrorlaymiz. Agar bir chiziqning ustida bo'ladigan bo'lsa, a bo'ladi. Agar tagida bo'ladigan bo'lsa chizig'imiz, unda i harfi bo'ladi. A tepada chiziq bo'lganligi uchun, tagida chiziq bo'lganligi uchun i deb talaffuz qilamiz. O'rganib oldik, davom etamiz va u ishorasi, virgul yoki o'ning ishorasi yoki tutuq belgi yoki 9 deb har bitta kimga qulay bo'ladigan bo'lsa, eslab qolishingizda shu harakatni u deb talaffuz qilishingiz kerak bo'ladi. Qaytaramiz. A tepada bo'lganligi uchun, i tagida bo'lganligi uchun va bu u qismi. Endi sizlar bilan alifning mashq jarayonida bir o'yin o'ynaymiz sizlar bilan birgalikda. Men yozaman, sizlar esa uni topishinglar kerak. Buning ismi alif, to'g'ri? Erinmasdan har bittasini do'shingiz chiqazgan holatda aytishingiz kerak bo'ladi. Bu ham alif, to'g'ri? Bu alif, alif, alif va qolganlari ham alif harflar hisoblanadi. Harakatlarni o'rganib oldik. Tepa qismida bo'ladigan bo'lsa a edi, tegi qismida bo'ladigan bo'lsa i edi va virgul bo'ladigan bo'lsa tepa qismida u bo'ladi edi. Buni endi aralashtirgan holatda yozaman, siz talaffuz qilishingiz kerak. Bunisi ham. Xo'p, ba'zilarimiz to'g'ri aytayapti, lekin ba'zilarimiz bunda adashayotgan bo'lishi mumkin. Ahamiyat qilamiz, diqqat bilan qaraymiz. Tepada virgul chiziq. Davom etamiz. Yaxshi. Tegi qismi. Bir dona harakat tegida bo'ladi. Davom etamiz. Yaxshi. To'g'ri. Yaxshi. Endi qolgan mashqqa o'tamiz. Bu sizlarga uyga vazifa bo'ladi. Arab tilidagi bir daftaringizni bo'sh betiga albom sifatida qo'yasiz, ya'ni yonboshlab qo'yasiz va 3 dona chiziqdan foydalanasiz. Sizda chiziqlar mavjud, men ko'rinishlik uchun chizdim. Bu narsani A4 formatdagi qog'ozga ham bajarishingiz mumkin. Ularga alif harflarini yozib olasiz va istagancha harakat qo'yasiz. Faqat sharti xuddi shundoq tartibsiz bo'lishi kerak. A, I, U yoki A ni yozib olib, keyin I ni yozib olib, uni yozishingiz kerak emas. Uni o'rganib olishingiz qiyin bo'ladi. Aralash. A, U, I, U, A, I, U, I, A tarzda o'rganib olishingiz mumkin. Yozib olishingiz kerak bo'ladi.
Endi buni 5 daqiqa davomida har bitta harakatni arab tilini biladigan yoki hattoki bilmaydigan insonga ko'rib talaffuz qilib berishingiz kerak bo'ladi. Unda telefoningizdagi 5 daqiqalik holatdagi vaqt hisoblagich, ya'ni sekundamerni ochib, 4:59, 4:58 deb tushirib borgan holatda siz davom etishingiz kerak. Bu narsa vaqt sizni boshqarib turadi, reglamentni ushashlik uchun va bu esa sizlarni yanada ham A, E, U harakatlarini mustahkam o'rganishingizga foyda beradi va albatta qarshingizda kimdir bo'lsin. Hattoki oyna bo'lsa ham bo'ladi. A, U, I, U, A tezlikda bo'lasiz boshida. Va buni 1-2 daqiqa jarayonida A, I, U, I, A deb tezlashgan holatda istagan joyingizdan so'rashingiz yoki aytishingiz kerak bo'ladi. Bu jarayonda siz agar shu mavzudagi qoidamizni yoki mashqimizni bajaradigan bo'lsangiz, 5 daqiqaning ichida siz butun umrga kerak bo'ladigan arab tilidagi harakatlar qismini tamoman o'rganib bo'lgan bo'lasiz. Bizni kuzatishda davom eting va obuna bo'lishni unutmang. Bundan keyingi darslarimiz yanada ham qiziq bo'ladi va kunlik 10 daqiqa ajratish jarayonida siz arab tilida erkin o'qiy oladigan va erkin yoza oladigan holatga kelishingiz mumkin bo'ladi. Ma'assalama.